Kinchada serialining ikkinchi faslining syomkalari уже boshlangan. Bu syomkalarda уже boshqa aktyor aktrisalar, Osiyo Muslimova azizning rollarini boshqa aktyor va aktrisalar ijro etishyapti. Endi baqirishdi menga. Mana indamay qilibmi? Yig'lab-yig'lab ko'zlarim ko'rasizlar qisab ketganmi? Musliman rolini ijro etayotgan yangi aktrisa sizga yoqdimi? Yoqqan bo'lsa, obязательно kommentariyada yozib qoldirishni unutmang va meni kanalimni kuzating. Kinchada serialining ikkinchi faslida kim va nimalarni ko'rmoqchi bo'lardingiz? Obязательно kommentariyada yozib qoldiring. Va serialdan yana ko'proq lavhalar kerak bo'lsa, meni kanalimga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Hammaga har ikkinchi kinchada serialining ikkinchi faslida yana lavhalar kerak bo'lsa, like va obuna bo'lishni unutmang.